Keyingi misol daraja fossalari A guruh to'g'ridir. Ushbu ifodani hisoblashini so'ralgan. Demak, 1010 darajasi va 500 ni kvadrati birinchi o'rinda ko'zga tashlanyapti va mana bu qavsning ichi 700-200 hisoblasak 500 ga teng. Demak, bu 500 lar soddalashadi, 1000 ni ham 500 lik ko'rinishga keltirish mumkin. Buning uchun 1000 ni 2 ko'paytirilgan 500 ko'rinishida yozamiz. Va uning 10-chi darajasi deymiz. Ko'paytirilgan 500 ning kvadratini ham suratga yozamiz. Chunki makhrajda bir bor, suratga ko'paytiriladi. Pastda 5 ning, uzr, 500 ning 12-chisi bo'ladi. Demak, ayirganimiz uchun 700-200 ni 500 bo'ldi. Mana bu 10-chi daraja 2 ga ham, 500 ga ham tegishli. Uni yozib olamiz. Demak, 500 ni 10-chisi ko'paytirilgan 500 ni 2-chisi taqsim 500 ni 12-chisi. Bu yozuvni, demak, ma'nosi 10 ta 500 ni ko'paytmasi bu ikkitasi. Jami 12 ta 500 ni ko'paytmasi bu bilan bir xil bo'ladi. Yoki qoida bo'yicha asoslari bir xil, darajalari qo'shilib 12 bo'ladi va bir xil sonlarga qisqartirib yuborishimiz mumkin. Bizda javob 2 ning 10-chisi bo'ladi. Bu 1024 ga ham teng bo'ladi.